Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlarimiz. Bizning YouTube ijtimoiy tarmoqida kuzatib o'tirgan podpischilarimiz bugun xudo xolasa 2026-yil 23-aprel kuni sotuvdagi mashinalarimizni hammasini qisqacha obzor etib beramiz. Bunda boshlang'ich to'lovsiz qo'ygan mashinalarimiz, o'zini tan narxi arzon narxda aksiya bahada turgan mashinalarimiz bor va videomiz davomida kredit bo'yicha iloji boricha ma'lumot berib o'tishga harakat etamiz. Hozircha videomizga birdan like-ni bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa sizlar uchun shunday to'liq obzor videolarini chiqarib borishga harakat etamiz. Esa boshladik video obzorimizni. Birinchi mashinamizga keladigan bo'lsak, 2021-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomat korobka mashina, oq rangda. Kraskalar rodnoy, yumshoq polonlari qo'yilgan, metan gazlari 4-pokoleniya, 77 000 km masofani bosib o'tgan mashinamiz. Bu mashinamizni avtokredit asosida olaman desangizda, boshlang'ich to'lovlaringizga kerak bo'ladi. Общий notariuskaga hamma xarajati bilan 10 million so'm pul keksangizda, ya'ni notariuskaga xarajatlarni keksangizda, oylik to'lovlar chiqadi 3 million 300 ming so'mdan. Keyingi navbat o'zini tan narxini aytib o'tadigan bo'lsak, tan narxini 118 million so'm qo'ydik. 108 million so'mga tushiribmiz, 10 million so'm aksiyada. Zo'r baho, foydalanib qolinglar. Keyin navbatdagi mashinamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan Tracker Premier mashina bo'ladi. Mashinamiz qop-qora rangda. Qilingan ishlari elde oblisovkalari, sho'lari bilsangizlar, nikel bo'ladi va nomer o'rtada bo'ladi. Nomer pastga tushirilib, elde qismi polностью black piano taqlangan, ya'ni redline variantati. O'zini zavodskoy diska balonlarida turibdi. Tepasida lyuklari bor. Mashina 32 000 km yurgan. Benzindan mashinamiz, lekin sosteniyasi o'ta darajada ideal. Narxini do'stlar boshqada 200-205 million so'mdan turibdi. Biz esa avtosel salonimizda sizlar uchun 195 million so'mga ko'pmiz. Yana ustunda savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Kredit masalasini keladigan bo'lsak, boshlang'ichda где-то bir 20-25 million so'mlardan chiqib boradi. Qolgan ma'lumotlarni telefon urib olaverasizlar, oylik to'lovlari va boshqa ma'lumotlarni. Navbatdagi Gentra mashinamiz eng full varianti 2024-yil salondan olingan. Texpasportlari 23 bo'ladi. Yumshoq polonlari toza qo'yilgan, hali 3000 ga 4000 km masofani bosib o'tgan. Eng fulli deganda ko'pchilik biladi. Ya'ni tepasida lyuki, abezi, sakadiskasi, keyin magnitofoni, bakoyinidan knopkasi bor. Qo'shimcha qo'yilgan narsa yumshoq polon, metanga, sena proyektlangan, keyin Medigar 906 dominant versiyasidan ustunovka qilingan. Endi mashinaning tan narxi 160 million so'm, savdosini qilib olsangizlar bo'ladi ustunda. Kredit bor, terama variant bor bizda, bilasizlar. Avtokreditda boshlang'ich to'lovni 12 million so'm pul bersangizda hamma o'zi shuning ichida bitadi. Oylik to'lovlari 5,5 million so'mdan chiqadi. Agar boshlang'ich to'lovlar sizda ko'p bo'ladigan bo'lsa, boshlang'izdan ko'proq pul beradigan bo'lsangizlar, oylik to'lovlar yana arzonlab boraveradi. Bu minimal kabilgan olganlik hisobidan oylik to'lov sizga ko'proq chiqadi. Navbatdagi mashinamiz qora Nexia 3. Xorazm bo'yichadamiz, respublika bo'yicha sotuvda kam uchraydi bu narsa. Ya'ni Nexia 3 yo'qmi? Nechta kam uchrashi mumkin deysangiz mumkin. Iminlik qora sveti sotuvga kam chiqqan. Biladigan odamlar bo'lsa, kommentariyada fikrlaringizni yozib o'tirasizlar. Narxi salgina qimmatroq, qimmatligining sababi shu sotuvda kamyob bo'lganligi hisobidan o'zlarimizga qimmatroq degan, qimmatroq sotuvga ko'pmiz. Lekin izlab yurgan odamlar uchun hech qanday qimmat emas. Mashina 2022 eng oxirgi ishlab chiqarilgan variantidan qaranglar. 4 ta yumshoq polon Falcondan ustunovka qilingan, zavodskoy diskalarini, keyin mashinamiz 40 000 km masofani bosib o'tgan, lekin o'ta darajada ideal. Yechimda kraskasi kamchiligi yo'q, metallar 4-pokoleniya ustunovka qilingan. Mashinamizning bahosini keladigan bo'lsak, 132 million so'm qo'ydik. Obunachilarimiz uchun 128 million so'm aytib beramiz. Bemalol kelib, ko'rib, ma'qul keladigan bo'lsa, olaverasiz. Kredit masalasini keladigan bo'lsak, boshlang'ich to'lovi 20 million so'm, notariuska esa отдельный. Oylik to'lovi shu где-то bir 3-3,5 million so'm atrofida chiqadi buni ekan. Navbatdagi yana bir kamyob sotuvda uchraydigan mashinalarimiz Ravon Spark 2022-yil. Buni ham kamyobligini sababi sveti, ya'ni qora svet, avtomat korobka bo'ladi. Zavodskoy diska balonlarida turibdi. Mashinamiz 60 000 km masofani bosib o'tgan. Ponni shumkatilgan va 4-pokoleniya propan gazdan ustunovka qilingan mashinamizda ishqilib yechimda rasxod yo'q. Eldarkasi Ravon taqlangan, o'zi bilasizlar 22 da Ravon chiqmagan, mashina Chevrolet bo'ladi. Lekin elegant plus pozitsiyasi, ya'ni sideniya obogreflari ishqilib hamma navoroti bor. Sparkda jamiki navorot bo'lgan bo'lsa, zavodskoy putta bilan ham ishlab chiqarilgan. Mashinamizning bahosi 120 million so'm, ustunda yana savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Kreditda boshlang'ich to'lovni 20 million so'mga keladi. Notariuska esa отдельный oylik to'lovlar 3 million so'm, 5 yillar. Navbatdagi mashinamiz Cobalt Midnight 2025-yil 6-oyda chiqqan. Mashinamizda qilingan ishda qaranglar. Birinchi nomerdan olganlar egalari 155 million so'm salon bahosi. Plus birinchi nomer taqilgan, metan qo'yilgan, keyinda proyektlar bosh qilib
Mashina 165 million so'mdan ziyodına tushgan egasini hozirgi kunda esa sizlar xarid etaman desangizda narxini 148 million so'm aytib qo'yibmiz. Yana ustida savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Krediti где-то bir 10-15 million so'mlardan chiqib boradi. Navbatdagi yana bir sotuvda turgan zo'r sosteniyadagi Cobalt Style varianti 2023-yil mashina 50 ming yurgan, balonlari hali yaqinda qo'yilgan. 1000 km yurmadi qo'yilgandan keyin zavodskoy diska balonlarida ABS tormozlari bor. Chexol, polik, metan gazi 4-pokoleniya, kraskalari Radno 2023-yil. Elde ablisopkasini arkasına setkalarni ustinovka qilingan. Mashinadan hech qanday rasxod etmaysiz. Mashinamizda bahosini keladigan bo'lsak, obunachilarimiz 132 million so'm qo'yadi. Yana ustida savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Kreditda boshlang'ich to'lovi 15 million so'm atrofida hamma o'zini bitirib beramiz. Navbatdagi sotuvda turgan yana bir qiziqarli avtomobilimiz Matiz. Bu mashinani qiziqligi nima desangizlar, bank tashkilotini aralashtiramiz. Hech qanday bank, notariuska, belabatlar degan narsalar bo'lmaydi. 5 million so'm pul aytkalasizlar, egalarining o'zlari bilan kelishilgan holda oyma-oy pulni bo'lib to'lasangizlar bo'ladi. 2 yil, 3 yil, 1 yil bularni o'zingiz kelishaverasiz. Albatta to'lovi 5 million so'm. Mashinamiz yumshoq balonlari toza, motor hadovoyinda kamchilik yo'q, salonlar ham akkuratli, top-toza holatda turibdi. Kelar buyanda kelamiz. Navbatdagi Cobaltimiz ham 2023-yilda ishlab chiqarilgan 32 ming km masofani bosib o'tgan, balonlarning holati toza, metan gazlari bor, kraskalar mutlaqo radnoy. Bahosi do'stlar 132 million so'm ustida savdosini qilib olaverasizlar. Endi ham shu o'rinda bir narsa aytib o'tchakman. Mashina olajak vaqtda do'stlar faqatgina narx solishtirmanglar. Video obzorimizni ko'rgandan keyin prosta galinadan mashinani o'zini sosteniyasini bir qator ko'ringlar. Agar mashina ma'qul keladigan bo'lsa, ustida savdosini qilsak bo'ladi. Endi savdo ishini o'zingiz yaxshi tushunasizlar, bizdan ham yosh katta insonlar bo'ladigan bo'lsa, gap so'z olishadigan bo'lsa, nima deydi, ish qilib savdo ishida gap-gapa nima deydi, qo'shilib ketadigan bo'lsa, deymi, kelishilgan bahada misol egasi mut berib berishi mumkin. Kelishsadan savdosini qilaverasizlar, jonini chiqarib biza aytilish bahosini aytib o'tamiz. Navbatdagi Nexus mashinamiz 2019 mexanika. Kraskasi shu narsinda ozgina kraskasi bor. Kichkina petnosi bor. Boshqa radnoy, tekshirib ko'rib olsangizlar bo'ladi. Balonlarning holati toza, metan gazlari bor. 2019 110 ming yurgan. Mashina bahosi 83 million so'm. Yaqinda bartiraqqanmiz bu mashinamizni. Bir qo'l minilgan mashin 83 million so'mdan yana savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Yana bir qiziqarli yeri, mashinani nasiya savdo olaman desangizlar, yana bankdan aralashtirmay turib, 50 dan bir 35 millionlar bilan 30-35 millionlar bilan beramiz buni mena. Navbatdagi Nexus'imiz 2019 mexanika, 60 ming atrofida yurgan, chexol, polik, metan hamma o'zi tayyor mashinamizni. Mashinaning bahosini keladigan bo'lsak, do'stlar 85 million so'mdan kelishib beriladi. Kraskalari 100% randoy. Bu anda yana Nexus'larimizda 2 dona qora avtomat Nexus'imiz bor, qaranglar. Bu Nexus'imiz 100% radnoy, qora svet 22, o'zi Nexus avtomatning eng oxirgi chiqqani 22-yil. Yumshoq balon, metan gazi bor, 51 ming yurgan. Mashinaning bahosini 128 million so'm ustida yana xayr pulini qaytib beramiz. Navbatdagi qora Nexus'imiz esa 2022 bon, yumshoq balon, Magigar 909 shumkalari qilingan, qop-qora rangda. Yana o'zi 45 ming km masofani bosib o'tgan. Mashina bahosini keladigan bo'lsak, 122 million so'mdan savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Zo'r narxda turibdi, to'g'risi. Qora Nexus avtomatning narxiga nisbatan respublika bo'yicha solishtirib ko'ringlar, aksiya bahada ochsak ham bo'ladi bemalol. Endi navbatdagi mashinamiz eng sizlar hozirgi kunda trendda bo'lib turgan, sizlarga kerakli bo'lgan narsa, ya'ni 1 so'm boshlang'ich to'lovsiz Gentra mexanika 22-yil qilingan ishlari, qaranglar, qilingan ishlarni aytib o'tamiz. Mashinamizning balonlari toza holatda, ledlar qo'yilgan, Malibu bor, chexol, polik, metan gaz va 100% shumka bo'lgan mashinamiz ish qilib bir yerida ishini 1000 so'm ham rasxod yo'q. To'lqa olganlaringizdan keyin agar naqasingizda to'lqa haydayverasizlar, kredit olaman desangizlar ham oydan mashinani o'zini rasxod etishim kerak, beniz o'ttirishim kerak, beniz o'ttirishim kerak deb bilmaysizlar. To'lqa shu kredit to'lovlarni turib haydayverasizlar. Boshlang'ich umuman pul yo'q. Oylik to'lovi 4 million 300 ming so'mdan 5 yil. 6 yil asosida 4 milliondan pasana chiqadi oylik to'lovi. O'zini bahosi, naqd bahosi 115 dan kelishtirib beramiz. Bu Gentra mashinamiz ham Nexus'ning bahosini qo'yib beramiz. 2020 mexanika 100% radnoy 107 ming yurgan. Metan bor, yumshoq balonlari bor, hech yerda ishi yo'q mashinamizning, chexol, polik hamma o'zi taq.
Maşının bahası 105 milyon so'm turadi. Obunachilarimiz uchun 98 milyon so'mga tushirib beramiz. Yana ustunda savdosini qilib olsangizlar bo'ladi. Navbatdagi Gentra'miz 2023-yilda ishlab chiqarilgan avtomat korobka qilingan navorotlari Optra Amerikancha qo'yilgan qop-qora rangda metan gazlar 2025-yilda o'zimiz qo'ydirganmiz. O'zimizda ila bo'lgan mashina o'zi yumshoq balollari toza, diskalari zavodskiy diskasida turibdi. Malibuchi rul, chexol, polik hamma o'zi qo'yilgan mashinamizni bahosini keladigan bo'lsak, do'stlar 152 million so'mdan kelishtirib beramiz. Kredit olaman desangizlar, где-то 20 million so'mlar bilan hamma xarajatlari bitib ketadi. Oylik to'lovlari va boshqa ma'lumotlarni telefon nomerlaringiz bilan bog'lanib olsangizlar bo'ladi. Xo'sh do'stlar, shu hozir sotuvda turgan mashinalarimiz shular. Yana sotuv mashinalarimiz keladi, xudo xolasa. Va sizlardan sotiladigan mashinalar bo'lsa, aytsangiz, iloji boricha oluvchiga ham, sizlar ham zarar demaydigan nada sotib berishga harakat etamiz. Ya'ni dim qimmat ham emas, dim arzon emas. Normalniy yurib turgan senada sotib beramiz. Iloji boricha qisqa muddat ichida bemalol kelib turib, xolasizlar sotib berish varianti asosida, xolasizlar mashinalaringizni o'zingiz naqd bilan olib qolamiz. Videomizga like bosib qo'yinglar, iloji boricha videomiz ko'pchilik odamga tarqalsa, bizda sotuvda turgan mashinalarni izlab bilgan odamlar bo'ladigan bo'lsa, shularga yetib boradigan bo'lsa, bir savob ishga qo'l urgan bo'lasizlar va sizlarni bu mashinalarimiz qiziqtiradigan bo'lsa, bemalol avtosel salonimizga kelib, xayriyatda bosasizlar bo'ladi. Like bosib podдержка turinglar va kommentariyada ishudagi qaysi mashinani to'liq obzori kerak bo'ladigan bo'lsa, yozib o'tsangizlar, to'liq obzorini ham qilib beramiz. Sog' salomat bo'linglar, bilazingizni avtoselda kutib qolamiz.